Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun men juda muhim mavzuni tushuntirib beraman. Pensiya indeksatsiyasi. Qayta hisoblash va pensiya jamg'armasi yoki mas'ul idoralar tomonidan odamlar bilmagan holda to'liq olinmay qolayotgan pullar masalasi. Bu mavzu faqat pensionerlarga emas, ota-onasi pensiya olayotgan farzandlarga, yaqinda pensiyaga chiqadigan fuqarolarga, o'quvchisini yo'qotgan oilalarga va nogironlik pensiyasi oluvchilarga ham bevosita tegishli. Eng muhimi, ko'pchilik odam menga qancha pensiya chiqarsa, demak shuncha bo'lar ekan deb o'ylaydi. Mana shu fikr eng katta xato. Chunki ayrim holatlarda pensiya noto'g'ri hisoblangan bo'lishi, indeksatsiya to'liq qo'llanmagan bo'lishi, ish staji hisobga olinmagan bo'lishi yoki odamga tegishli qo'shimcha to'lovlar umuman berilmagan bo'lishi mumkin. Natijada odam oyma-oy kam pul olib yuradi, keyin esa tekshirsa, unga bir necha oy yoki hatto bir necha yil uchun qayta hisoblangan pullar qaytarilishi mumkin. Shu sababli videoni oxirigacha ko'ring. Men sizga oddiy tilda tushuntiraman. Oldin qanday edi? Hozir nima o'zgardi? Kimlar albatta tekshirtirish kerak? Kimlar xavotir olmasa ham bo'ladi? Qaysi hujjatlar kerak va ariza yozishda nimalarga e'tibor berish lozim? Kanalga hoziroq obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bunday ma'lumotlar ko'p oilaning haq pulini qaytarib olishiga sabab bo'lishi mumkin. Men avvalo masalaning ildizini tushuntiraman. Pensiya deganda ko'pchilik faqat oylik to'lovni tushunadi. Aslida pensiya bir nechta omillardan tashkil topadi. Ish haqi pensiya turi, eng kam pensiya miqdori, ustamalar, kompensatsiyalar, indeksatsiya va ayrim imtiyozli hisob-kitoblar. Shuning uchun pensiya har doim bir xil bo'lib ketmaydi. Davlat tomonidan pensiyalar va nafaqalar vaqti bilan oshiriladi, ya'ni indeksatsiya qilinadi. Indeksatsiya degani narx-navo, inflyatsiya va ijtimoiy siyosatga qarab pensiya miqdorini ko'tarishdir. Oldin ko'p jarayonlar qog'oz hujjatlar asosida yuritilgan. Arxivdan ma'lumot topish qiyin bo'lgan. Odamlar ish haqini tasdiqlovchi ma'lumotnomani o'zlari olib kelgan. Ayrim korxonalar yopilib ketgan, ayrim hujjatlar yo'qolgan. Natijada pensiya jamg'armasi xodimi qo'lida qaysi hujjat bo'lsa, shunga qarab hisoblagan. Agar odam bir korxonada 10 yil ishlagan bo'lsa-yu, hujjati topilmagan bo'lsa, u yillar pensiya hisobiga kirmay qolgan bo'lishi mumkin. Agar ish haqi yuqori bo'lgan davr tasdiqlanmagan bo'lsa, pensiya past chiqqan bo'lishi mumkin. Hozir esa ma'lumotlar raqamlashtirilmoqda, elektron bazalar ochilmoqda, arxivlar bilan almashinuv yaxshilanmoqda. Lekin bu degani hamma narsa avtomatik to'g'ri bo'ldi degani emas. Aksincha, raqamlashtirish jarayonida avvalgi xatolar ko'rinib qoladi. Ba'zi odamlarning staji topiladi, ba'zilarining ish haqi haqida yangi ma'lumot chiqadi. Ayrimlarda esa pensiya tayinlanganda qo'llanmagan koeffitsient yoki ustama aniqlanadi. Shunda qayta hisoblash qilinadi va odamga oldingidan uchun pul qaytarilishi mumkin. Lekin muammo shundaki, ko'pchilik buni bilmaydi. Ayrimlar o'zi tekshirib beradi deb kutadi. Ayrimlar esa idoraga borishdan tortinadi. Yana ayrimlar xodim sizga hech narsa chiqmaydi desa, darrov ishonadi. Men shuni aniq aytaman, og'zaki javobga ishonib qolmang. Pensiya masalasida har doim yozma ariza bering, yozma javob oling va hisob-kitobni talab qiling. Chunki sizning huquqingiz aynan hujjatda ko'rinadi. Asosiy qismen nimalarni bilish kerak. Kim xavotir olishi kerak va kimlar xavotir olmasa bo'ladi? Endi eng muhim savol. Kimlar pensiyasini qayta tekshirtirish kerak? Men bir nechta toifani alohida aytaman. Birinchi toifa uzoq yillik ish stajiga ega bo'lganlar. Masalan, odam 35 yil ishlagan, lekin pensiya tayinlanganda faqat 25 yil staj hisobga olingan bo'lishi mumkin. Bunday holat ko'pincha eski korxonalar, kolxoz, sovxoz, zavod, qurilish tashkilotlari, tibbiyot, ta'lim va davlat idoralarida ishlaganlarda uchraydi. Agar sizning mehnat daftarchangizda yozuv bor, lekin pensiya jamg'armasi bazasida u davr tasdiqlanmagan bo'lsa, pensiya kamayib ketadi. Misol keltiraman. Bir fuqaro 1975 yildan 1935 yilgacha korxonada ishlagan. Mehnat daftarchasi yozuv bor, lekin arxiv ma'lumotlari dastlab topilmagan. Pensiya tayinlanganda o'sha 10 yil to'liq kiritilmagan. Natijada u har oy 300 ming so'm kam pensiya olgan. Keyin arxivdan hujjat topildi, qayta hisoblash qilindi. Agar farq 300 ming so'm bo'lsa, yillik oyda 3 million 600 ming so'm bo'ladi. Agar bu holat bir necha yil davom etgan bo'lsa, summa ancha kattalashadi. Albatta, har bir holatda qaytariladigan muddat qonunchilik va ayb kimda ekaniga qarab belgilanadi. Lekin odam tekshirtirmasa umuman bilmay qoladi. Ikkinchi toifa. Pensiyaga chiqishda ish haqining yuqori davri hisobga olinmaganlar. Pensiya miqdori faqat stajga emas,
ish haqiga ham bog'liq. Agar odam oxirgi yillarda kam oylik olgan, lekin avval yaxshi maosh olgan bo'lsa, unga foydaliroq davrni tanlash muhim bo'ladi. Amaliyotda shunday bo'ladiki, odam qaysi davr ish haqi hisobga olinganini bilmaydi. Natijada eng qulay davr emas, mavjud bo'lgan hujjat asosida pastroq davr olinadi. Masalan, ayol kishi 2005 yillarda yuqori ish haqi olgan, lekin pensiya tayinlanganda 2010-2025 yillardagi pastroq maosh kiritilgan. Farq unchalik bilinmasdek tuyuladi, lekin pensiyada har 1000 so'm ham katta ahamiyatga ega. Agar qayta hisoblashdan keyin pensiya 20 so'mga oshsa, bu yiliga 300 million so'm degani. Odam 5 yil davomida kam olib kelgan bo'lsa, uning oilasi real puldan mahrum bo'lgan bo'ladi. 3-toifa. Nogironlik pensiyasi. O'quvchisini yo'qotganlik pensiyasi yoki imtiyozli pensiya oluvchilar. Bu toifalarda hisob-kitob yanada nozik. Nogironlik guruhi o'zgargan bo'lishi mumkin, boqmandalar soni o'zgargan bo'lishi mumkin, bolalar yoshi, o'qishi, oilaviy holati muhim bo'lishi mumkin. Masalan, o'quvchisini yo'qotganlik pensiyasini olayotgan, oilada 2 bola bo'lgan, keyin biri kunduzgi ta'limda o'qishni davom ettirgan. Ayrim holatlarda bu ma'lumot vaqtida topshirilmasa, to'lov to'xtab qoladi yoki kam hisoblanadi. Aksincha, hujjat topshirilsa, bola belgilangan yoshgacha yoki ta'lim shartlariga qarab to'lov olish huquqiga ega bo'lishi mumkin. 4-toifa. Pensiya tayinlangandan keyin ishlashda davom etganlar. Ko'pchilik pensioner men ishlayapman, lekin bu pensiyamga ta'sir qilmaydi deb o'ylaydi. Aslida ayrim davrlarda ishlagan pensionerlarning to'lov tartibi, qayta hisoblash imkoniyati yoki ijtimoiy badallar bilan bog'liq masalalar bo'ladi. Agar siz pensiyaga chiqqandan keyin yana bir necha yil rasmiy ishlagan bo'lsangiz, albatta pensiya jamg'armasidan mening ishlagan davrim pensiya qayta hisobga ta'sir qiladimi deb yozma javob so'rang. 5-toifa eng kam pensiya yoki minimal miqdorda pensiya olayotganlar. Bunday fuqarolar ko'pincha menda staj kam, menga baribir hech narsa qo'shilmaydi deb o'ylaydi. Lekin bu har doim ham to'g'ri emas. Eng kam pensiya miqdori oshirilganda unga tenglashtirilgan to'lovlar ham o'zgaradi. Ayrim kompensatsiyalar yoki ustamalar qo'llanmagan bo'lishi mumkin. Ayniqsa yolg'iz yashovchi keksalar, parvarishga muhtoj fuqarolar, nogironligi bor shaxslar albatta o'z holatini tekshirtirishi kerak. Kimlar xavotir olmasa bo'ladi. Agar siz yaqinda pensiyaga chiqqan bo'lsangiz, barcha ish stajingiz elektron bazada to'liq ko'rinayotgan bo'lsa, pensiya tayinlash qarori, hisob-kitob varaqasi, ish haqi davri va qo'llangan indeksatsiyalar bo'yicha hujjatlarni olgan bo'lsangiz, katta xatolik ehtimoli kamroq bo'ladi. Lekin baribir kamida bir marta tekshiruv zarar qilmaydi. Chunki inson omili ham, tizimdagi texnik xato ham bo'lishi mumkin. Endi eng muhim nozik masalalarga o'tamiz. Birinchi tuzoq, sizga avtomatik hisoblab beriladi degan gap. Ha, ayrim oshirishlar avtomatik qo'llanadi. Masalan, pensiyalar umumiy foizda oshirilsa, tizim ko'p hollarda buni o'zi hisoblaydi. Lekin sizning shaxsiy stajingiz, eski ish haqingiz, arxiv ma'lumotlaringiz, noto'g'ri kiritilgan familiya yoki tug'ilgan sana kabi masalalar avtomatik hal bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun umumiy indeksatsiya bilan shaxsiy qayta hisoblashni adashtirmang. Ikkinchi tuzoq, og'zaki rad javobi. Siz idoraga borasiz. Xodim qaraydi va sizga qo'shimcha chiqmaydi deydi. Balki u haqdir, balki adashayotgandir. Lekin sizda yozma javob bo'lmasa, keyin shikoyat ham qila olmaysiz. Men har doim shunday deyman. Pensiya masalasida og'zaki gap havo kabi uchib ketadi. Yozma javob esa dalil bo'lib qoladi. Ariza topshiring, qabul qilingan sanasini oldiring, ro'yxat raqamini yozib oling. 3-nozik jihat. Qayta hisoblash har doim ham katta pul qaytadi degani emas. Ba'zan tekshiruvdan keyin pensiya 70 so'mga oshadi, ba'zan umuman o'zgarmaydi. Lekin ba'zan 500 ming, 700 ming yoki undan ham ko'proq farq chiqishi mumkin. Bu odamning staji, ish haqi, pensiya turi va xatolik davriga bog'liq. Shuning uchun internetda hamma pensionerlarga falon million qaytariladi degan gaplarni eshitsangiz darrov ishonmang. Har bir fuqaroning hisob-kitobi alohida. 4-masala, ortiqcha to'langan pul. Ba'zan odamlar faqat kam to'langan pul haqida o'ylaydi, lekin ortiqcha to'lov ham bo'lishi mumkin. Masalan, fuqaro ma'lumotni vaqtida bermagan, nogironlik guruhi o'zgargan. Bola o'qishni to'xtatgan, lekin o'quvchisini yo'qotganlik to'lovi davom etgan. Bunday holatda idora ortiqcha to'langan pulni qaytarishni talab qilishi mumkin. Shu sababli barcha o'zgarishlarni vaqtida xabar qilish kerak. Huquqingizni talab qiling.
lekin majburiyatingizni ham unutmang. 5-nozik jihat, mehnat daftarchasidagi xatolar. Eski daftarchalarda ism, familiya bir harf bilan farq qilishi, muhnonib tushgan bo'lishi, korxona nomi o'zgargan bo'lishi, ishga kirgan yoki bo'shagan sana noto'g'ri yozilgan bo'lishi mumkin. Pensiya hisobida bunday mayda ko'ringan xatolar katta muammo tug'diradi. Masalan, Karimova o'rniga Karimov deb yozilgan yoki tug'ilgan yil bir joyda 1909, boshqa joyda 1906 ko'rsatilgan bo'lsa, tizim bu hujjatni rad qilishi mumkin. Bunday paytda arxiv ma'lumotnomasi sud orqali faktni tasdiqlash yoki sobiq ish beruvchidan qo'shimcha hujjat kerak bo'ladi. 6-masala chet elda ishlagan davrlar. Ayrim fuqarolar sobiq ittifoq davrida yoki keyingi yillarda boshqa davlatlarda ishlagan. Bunday davrlarning pensiyaga kiritilishi xalqaro shartnomalar, davlatlararo kelishuvlar va tasdiqlovchi hujjatlarga bog'liq. Men Rossiyada ishlaganman, avtomatik kiradi deb o'ylamang. Hujjat, sug'urta, badali mehnat shartnomasi yoki rasmiy tasdiq bo'lmasa, bu davrda hisobga kiritish qiyinlashadi. 7-nozik jihat, ayollarning bola parvarishi davri. Ko'p ayollar farzand tug'ilgandan keyin bir necha yil ishga chiqmagan. Bu davrlarning qaysi qismi stajga qo'shilishi, qanday shartlarda hisoblanishi qonunchilikka bog'liq. Shuning uchun ayollar tug'ilganlik guvohnomalari, nikoh yoki familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjatlar, mehnat daftarchasidagi uzilishlar bo'yicha ma'lumotlarni tayyorlab qo'yishi kerak. 8-masala indeksatsiya foizi va amaldagi pensiya farqi. Ba'zan odam pensiyalar 10% ga oshdi, lekin mening pensiyam 10% ga oshmagandek deydi. Buning sababi shundaki, pensiya tarkibida turli qismlar bo'lishi mumkin. Asosiy miqdor ustama, kompensatsiya, minimal darajaga yetkazish. Ba'zi oshirishlar hamma qismga bir xil ta'sir qilmasligi mumkin. Shu sababli siz umumiy e'longa qarab emas, o'zingizning shaxsiy hisob-kitob varaqangizga qarab xulosa qilishingiz kerak. Endi men aniq qadamlarni aytaman. 1-qadam. Pensiyangiz bo'yicha hujjatlarni yig'ing. Sizda pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi, mehnat daftarchasi, ish haqi haqida ma'lumotnomalar, arxiv ma'lumotlari, harbiy xizmat bo'yicha hujjatlar. Farzandlarning tug'ilganlik guvohnomalari, nikoh guvohnomasi, familiya o'zgargan bo'lsa tasdiqlovchi hujjatlar bo'lishi kerak. Nogironlik bo'yicha pensiya olsangiz, TMEK yoki tegishli tibbiy mehnat ekspertiza hujjatlarini ham tayyorlang. Boquvchisini yo'qotganlik pensiyasida o'lim guvohnomasi, qarindoshlikni tasdiqlovchi hujjatlar, bolalarning o'qishi haqida ma'lumotnoma kerak bo'lishi mumkin. 2-qadam. Pensiya jamg'armasining tuman yoki shahar bo'limiga yozma ariza bering. Arizada shunday mazmunda yozish mumkin: mening pensiyam tayinlangan vaqtdagi ish stajim, ish haqi davrim, qo'llangan indeksatsiyalar, ustamalar va qayta hisoblashlar to'g'riligini tekshirib berishingizni, shuningdek pensiya hisob-kitobi bo'yicha yozma ma'lumot taqdim etishingizni so'rayman. Agar aniq shubhangiz bo'lsa, uni ham yozing. Masalan, 1927-1944 yillardagi ish stajim hisobga olinmaganini tekshirib bering. Yoki 2002-2006 yillardagi ish haqim pensiya hisobida qo'llanganini aniqlab bering. 3-qadam. Arizani ro'yxatdan o'tkazing. Eng katta xato shuki. Odam arizani beradi-yu, qabul qilinganini tasdiqlovchi belgi olmaydi. Siz albatta ariza nusxasiga kirim raqami, sana va qabul qilgan xodim belgisini oldiring. Agar onlayn topshirsangiz, elektron tasdiqni saqlab qo'ying. Keyin bizga ariza tushmagan degan gap bo'lmasin. 4-qadam. Hisob-kitob varaqasini talab qiling. Faqat hammasi to'g'ri degan javob yetarli emas. Siz qaysi yillar stajga olingan, qaysi ish haqi davri tanlangan, pensiya miqdori qanday shakllangan, qaysi oshirishlar qo'llanganini bilishga haqlisiz. Oddiy odam uchun bu raqamlar murakkab ko'rinishi mumkin, lekin aynan shu raqamlar orqali xatoni topish mumkin. 5-qadam. Agar rad javobi olsangiz, yuqori tashkilotga murojaat qiling. Avval tuman bo'limi, keyin viloyat boshqarmasi, zarurat bo'lsa respublika darajasidagi mas'ul idoralar yoki sud tartibi mavjud. Men darrov janjal qilishni maslahat bermayman. Avval hujjatni to'g'ri tayyorlang, javob oling, keyin dalil bilan murojaat qiling. Chunki pensiya masalasida hissiyot emas, hujjat yutadi. 6-qadam. Arxiv bilan ishlang. Agar siz ishlagan korxona yopilgan bo'lsa, tuman yoki viloyat arxiviga murojaat qiling. Korxona nomi o'zgargan bo'lishi mumkin, birlashgan bo'lishi mumkin, boshqa tashkilotga o'tgan bo'lishi mumkin. Arxiv so'rovida ishga kirgan va bo'shagan yillaringizni, lavozimingizni, korxona nomini imkon qadar aniq yozing. Agar qo'lingizda eski buyruq nusxasi, mehnat shartnomasi,
profsoyuz bileti, mukofot qog'ozi, ish haqi vedomosti nusxasi bo'lsa, bular ham yordam beradi. 7-qadam. Yaqinlaringizning pensiyasini ham tekshiring. Ko'p ota-onalarimiz idoraga borishni xohlamaydi, hujjatlarni tushunmaydi. Bolam qo'yaver deydi. Lekin aynan ular eng ko'p zarar ko'rgan bo'lishi mumkin. Chunki ularning ish davri eski hujjatlarga to'g'ri keladi. Farzand sifatida siz hujjatlarni tartibga solib, ariza yozishga yordam bering. Agar ishonchnoma kerak bo'lsa, qonuniy tartibda rasmiylashtiring. 8-qadam. Har bir oshirishdan keyin pensiya miqdorini solishtiring. Masalan, davlat pensiyalar oshirilishini e'lon qildi. Siz o'sha oydan keyin hisobingizga qancha tushganini yozib boring. Oldingi oy, yangi oy, farq qancha? Sizga tegishli ustama o'zgarganmi? Kompensatsiya qolganmi? Bularni nazorat qiling. Agar farq tushunarsiz bo'lsa, bankdan yoki to'lov tizimidan ko'chirma oling va pensiya jamg'armasiga savol bering. 9-qadam. Internetdagi yolg'on xabarlardan ehtiyot bo'ling. Hamma pensionerlarga 5 million so'm tarqatiladi. Faqat bugun ariza bersangiz pul olasiz. Pensiya jamg'armasi yashirin to'lov beradi. Kabi xabarlar ko'payib ketgan. Pul qaytarilishi mumkin, lekin bu umumiy sovg'a emas. Bu faqat sizga tegishli hisob-kitobda xato, kechikish yoki qo'llanmagan huquq aniqlansa yuz beradi. Shuning uchun rasmiy manbani tekshiring. Shaxsiy ma'lumotlaringizni begonalarga bermang. Karta raqam va SMS kodlarini hech kimga aytmang. 10-qadam. Hujjatlarni nusxalab alohida papkada saqlang. Pensiya hujjati bir marta kerak bo'lib qoladigan narsa emas. Bugun staj tekshirasiz, ertaga indeksatsiya, keyin ustama, keyin meros yoki boquvchisini yo'qotganlik masalasi chiqishi mumkin. Har bir ariza javob xati, arxiv ma'lumotnomasi, sud qarori, to'lov ko'chirmasi tartibli saqlansin. Bu sizning moliyaviy huquqingizni himoya qiladi. Yana bir muhim narsani aytaman. Agar sizga haqiqatan ham kam to'langan bo'lsa, qayta hisoblashdan keyin pul bir martada tushishi yoki ma'lum tartibda to'lanishi mumkin. Bu holat amaldagi tartib, byudjet jarayoni va aniqlangan xatoning sababiga bog'liq. Shu bois xodimdan faqat o'shdi degan gapni emas, qaysi sanadan boshlab qayta hisoblandi, qancha farq chiqdi, qachon to'lanadi degan savollarga ham yozma javob so'rang. Demak, hurmatli tomoshabinlar, pensiya indeksatsiyasi va qayta hisoblash masalasida eng katta muammo odamlarning bexabarligidir. Kimdir staji hisobga olinmaganini bilmaydi. Kimdir ish haqi noto'g'ri davrdan olinganini bilmaydi. Kimdir ustama yoki kompensatsiya qo'llanmaganini sezmaydi. Natijada yillar davomida kam pul olib yuradi. Lekin hujjatlarni tekshirtirib, yozma ariza berib, hisob-kitobni talab qilgan odam o'z haqini qaytarib olishi mumkin. Men sizga vahima qilishni emas, nazorat qilishni maslahat beraman. Pensiya bu sadaqa emas, bu sizning mehnatingiz, to'lagan badallaringiz va qonuniy huquqingiz natijasidir. Shuning uchun nima bersa shu deb qo'l siltamang. Hujjatlaringizni yig'ing, ariza yozing, hisob-kitobni oling va kerak bo'lsa yuqori idoralarga murojaat qiling. Agar siz yoki yaqinlaringiz pensiya qayta hisoblash, indeksatsiya yoki qaytarilgan pul bilan bog'liq holatga duch kelgan bo'lsangiz, izohlarda yozing. Qaysi viloyat, qaysi muammo, qanday javob oldingiz, boshqalarga ham foydasi tegadi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu videoni ota-onangizga, qarindoshlaringizga, pensiya olayotgan tanishlaringizga yuboring. Balki aynan shu ma'lumot kimningdir o'ymoq yo'qotayotgan pulini qaytarishga sabab bo'lar.